Xo'p, mana ushbu Rossiyani qayerdasiz? Piterga. Piterda, mana O'zbekistondan turib, o'sha Piterdagi o'sha ishlagani borganda, o'sha 8 yildan beri kasalmisiz o'zi? Ha, 8 yildan beri kasal edimda, lekin 1 yildan beri kuchli kasal bo'ldimda. Ha, mana shu hozir uzoq masofadan 8 yillik kasal, bormagan joyingiz, o'qitmagan joyingiz qolmadi siz o'sha hammasini qilib ko'rdingiz. Doktor лечения lar ham qildingiz, to'g'rimi? Ha, jin o'qiydigan mullalarga ham bordim. Hammasini qildingiz, tuzalmadingiz. Endi mana oxirida mana qon aralash qusibsiz, ichingizdan chiqyapti to'xtamay. Hozir yana davom etkazib anaqa qilib qo'yamiz. O'sha uzoq masofadan, o'sha O'zbekistondagi, o'sha Piterda, o'sha Rossiyada turgan ko'p bemorlar o'zi murojaat qiladi, qo'shni davlat, chet davlatda, o'zimizdan, o'sha Rossiyadan, o'sha ishlagani boraman deb, o'sha borganda er xotin bilan o'sha anaqa qilib urushib qolib, tortishib qolib, o'sha haligi ishi yurishmay, u yoqqa ham borib, o'zi bu yoqda ham ishi yurishmay boshqa bo'ladi. Endi u yoqqa borib yana ishlab, yaxshi pul to'laydi, oylik to'laydi, borsa, наоборот, u yerda kasal bo'lib, yana orqaga tortib, ana shunaqa kasal bo'laveradi. Mana masofadan, uzoq masofadan shu onlayn video telefon orqali ushbu bemorni, mana necha yillik kasallik, 8 yil kasal, ushbu bemorni o'qilib, mana shu uzoq masofadan muolaja qilish yo'lga qo'yganmiz. Ichingizda shunaqa narsalar chiqayotganini qarang. Ha, bo'pti, bo'lmasam muolajalarni davom etkazamiz, o'sha tozalaymiz, albatta yaxshi. Xo'p, azizlar, ushbu muolajalarimiz onlayn video vizit uzoq masofadan shu bemorlarni uy sharoitida, ko'plari kelolmaydi, yo'l olis, ko'p odamlar o'qita olmaydi, muolaja qildira olmaydi. Mana o'sha paytda bemorlarni uzoq masofadan muolaja qilish yo'lga qo'yganmiz. Qusadi, qayt qiladi, матка dan ketadi, ich ketadi, mana shu tozalanib boraveradi. Oxiri ushbu bemor tuzalishni boshlaydi. Azizlar, ushbu bemorlarga yetib borish uchun подписка, layk, obuna bo'lib, mehnatimizni qadrlagan holatda ushbu kasallarga yetib borsin. Больница da yotgan, лечение olyotibdi, hamma ishlarni qilib ko'ryaptida. Ushbu oxiri qasidani muolajani yo'lga qo'yganmiz, azizlar, masofadan. Sog' bo'linglar, azizlar, hammaga yetkazib qo'yinglar, ushbu bemorlar больница larga yetib borsin, shu kasallarga. Sehr barcha kasalliklarni negizi, barcha kasalliklarni negizi ziyon ushbu qiladi. Ali ibn Sino bobomiz nima degan? Barcha kasalliklarning negizi ziyon. Avval o'sha ruhiyatiga muolaja qilib, keyin malhamlarimni, muolajalarimni qilsam, tuzalish tezligi oshar ekan. Hattoki o'sha tabobatda ham bor, azizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlar. Hech kim kasal bo'lmasin.